assalomu alaykum kod uchun vchun maxsus hayberne dastariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni haybern dastarda ko'rib turganimdan bo'yatda xursandman demak sizlar bilan shu mana bu namunalarni ko'rish jarayonida ba'zi bir xatolikka xatoliklarga duch kelgan edik endi xatolik emas bizda hozir masalan mana shu mana bunaqa holat bo'lib turibdi masalan mana bu joyda red deb yozib qo'yganmiz va mana print prin yo'q edi va hozir mana shuni ishga tushirsam manda demak teb qayta rekreit qilinadi unga sevi bo'ladi post unga sevi bo'ladi va databe ochib qarasam bitta student va bitta post bo'lishi kerak edi shu shu narsalarni sizlar bilan o'tgan darslada de ko'rdik ammo studentni ichiga borsak bizda hozir bo'm bo'sh turibdi postga borsak bizda bitta post bor shu xato chiqqan edi man sizlarga aytgandim ey jigarlar buni sizlarga hali keyin tushuntirib beraman degandim u paytda o'zim hali tushunmagan edim xatoni keyin mana buni hozir biz

uyg'onadi barcha tebillarni drop qilib yuboradi va qaytadan o'sha qiymatlarni inet qiladi demak main klassda biz student institutini yaratdik va kred student teblni kred student metodini chaqirdik va unga student obyektini berib yubordik demak muhim joyi mana mana shu joyda bo'lyapti mana shu joyda biz mana bu property fanni o'qib oldik xullas metadata ma'lumotlarni taxladik va sessionni ked qildik mana shu kredit qilayotgan paytimizda bizda eski tebllarimiz barchasi o'chib ketdi va barcha tebllar qaytadan rekreid qilindi va mana bu joyda biz o'sha studentni sev qildik ya'ni studentni ma'lumotlar bazasiga joylashtirdik dastur mana shu oxiriga kelgan paytida shu ma'lumotlar bazasida student bor edi bu bo'ladi и dastur nima qildi shu metodni ishlatib keldi bu yoqqa keldi postni yaratdi shu mana shu yigirma to'qqizinchi qatorga kelib turdi yigirma to'qqizinchi qatorga kelib hali mana buni chaqirmasdan oldin bizda ma'lumotlar bazasida student bor student yozilgan endi mana buni hozir kreditga boradi mana bu yerda qaytadan o'sha konfiguratsiya ma'lumotlarini o'qib oladi va biz konfiguratsiya ma'lumotlarini o'qib olayotganda mana bu joyda kredit yozib qo'yganmiz bu degani barcha tebllarni o'chirib tashlaydegani ya'ni oldingi mana bu joyda studentni kredit qilgundik o'sha student ham o'chib ketdi ya'ni mana bu hozir toshman oltini insert qilganimi qilgandik o'sha ham уже o'chib ketdi ya'ni student ham o'chib ketdi post ham o'chib ketdi hammasi tozalandi qaytadan tebllar kredit qilindi va keyin mana bu ish iş, ishga tushib postni keyin insert qildi keyinchalik o'sha postga u ma'lumotni joylashtirib qo'ydi va dastur shu bilan mana bu joyga kelib metodni tugatdi va mana bu print yo'q edi boshidan keyin bunga qaytib kelamiz xullas и e, dastur o'z ishini tugatdi va biz data borib qarasak bizda student yo'q ammo post bor sababini tushundingiza sababi studentni insert qildi hamma narsani tozalab tozalabbo studentni insert qildi keyin postni insert qilishga borganida hamma narsani yana qaytadan tozalab yubordi shu bilan student o'chib ketdi keyin postni insert qildi muammo o'shanda edi muammo o'sha sababli bizda hozir student tablda mana bu birinchi insert qilingan ma'lumot ko'rinmayotgan edi agar biz, biz, biz mana bu yerda hozir kreditni apdetga o'zgartirsak biz mana buni nechta marta chaqirsak ham bizda shu eski narsalar o'chib ketmaydi Xo'p, muammo shuki mana bu konfiguratsiyani biz ikkita metod qaytadan o'qiyapmiz o'sha uchun bitta konfiguratsiya xullas har birini ikki marta uyg'onib ma'lumotdan o'chirib tashlayapti hozircha bu turaversin hozircha bu narsa bizga yetadi hali keyingi namunalarda ko'rsak ularni barcha shu insertlarini bitta tablda -tə yozib bitta tablda -tə chiqarib qo'yamiz keyinchalik sizlar bilan xudo xohlasa bu habretni o'zini spring bilan ulab ishlaymiz o'sha holatda habrnetn o'sha şey, bir marta habret bir marta uyg'otiladi bir marta konfiguratsiya qilinadi bo'ldi qolgan joyda u qayta reram bo'lib o'tirmaydi biz hozir ikkita metodda uni ikki marta ran qilyapmiz bir marta yonib o'chirib rang qiladi o'chadi keyin yana ran qilib o'chyapmiz o'sha holatda bo'lyapti bu o'p bundan oldingi misolda mana buni hozir ishlatgan paytimizda mana bu joyda student save bo'ldi keyin post save bo'ldi keyin stuentlarni ko'ramiz desak bironta ham student chiqmagan edi baza bombash edi nima uchun chunki mana bunaqa holat edi kredit holatida edi rang qilgan paytimizda barcha mana bu student yaratildi mana bu metsga borildi u yerda barcha tebllar o'chib tashlandi и student insert qilindi и mana bu joyda taxlab oldikda ke chaqirdik kime barcha tebllar o'chib ketdi boyagi student ham o'chib ketdi va postni yaratib yozib qo'ydik hop yigirma to'qqizdan qaytib kelgan paytida post bor edi xolos o'ttiz ge birga borgan paytida ham post bor edi lekin o'ttiz birda nima qilyapmiz yana qaytadan u start beryapmiz abernet bor edi hammasini o'chirib yubordi ya'ni bitta shu post bor edi u ham postdan o'chib ketdi va keyin studentdan olib konsolga chiqarmoqchi bo'ldi qarasa bazada hech narsa yo'q ya'ni biz har gal har mestda qaytadan uyg'otyapmiz va har gal uyg'ongan payti bu mana bu kre property bilan uyg'onyaptida o'shaning uchun bizda shu xatolik bo'lgan edi o'ylaymanki buni tushuningz bu endi xatolik emas o'sha joyga ahamiyat berasiz bu narsani sizlar bilan xudo xohlasa hali darslar davomida boshqacha struktura qilib yozamiz va o'sha o'sha holatda bu muammoga duch kelmaymiz hozircha biz o'sha o'rganish jarayonidamiz ya'ni qisman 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 o'rganib ketyapmiz bizga bu narsa bo'laveradi its oky ok, okay demak keyingi darsda uh, keyingi darsda yana o'rganishni boshlaymiz xudo xohlasa albatta kanalimizga a'zo bo'ling albatta um, videoga layk like, bosish esingizdan chiqmasin muammoni tushungan bo'lsangiz sal ushin tushungan bo'lsangiz albatta kommentariyada de yozib qoldiring demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek silly and develop your brain